farzand ko'rgan ayolga ham xurmo daraxti, xurmoni mevasi foydali bo'lganligi uchun shu narsani tavsiya qilingan. Nima Maryam onamiz shu xurmo daraxtini silkitib, xurmo daraxtidan yeganlar. Yangi farzand ko'rib o'sha Iso alayhisalomni dunyoga keltirganlaridan keyin. Xurmo mevasida boshqa mevalardan bo'lmagan, ya'ni shunaqa bir mukammal ichida bir nima borki, 4000 xilga yaqin foydali minerallar bor. 4000 xilga yaqin. Boshqa birorta mevada bunaqa narsa jamlanmagan. Dengiz mahsulotlari, mana biz ko'p dengiz nimalarni yeymiz, mana go'shtlari bor, har xil o'simliklar, boshqalar. Shu dengiz mahsulotlarini ichida bor hamma minerallar shu xurmoning ichida bor. Shunaqa bir Alloh taolo bunga bir narsani jamlab qo'yganki, bir mo'jiza shunaqa bir narsa. Xurmo daraxtini biz endi yaqinlardan beri bizga sal endi seroqroq bo'lib bordi. Bu o'zi 400 xilga yaqin turlari bor. Xurmo mevasini 400 xilga yaqin turlari bor. Haligi bizda o'sadigan jidalarimiz bor-a, chilon jida, non jida deymiz, shu ham shuni oilasidan. Ya'ni shuni nimalaridan, shu nima borgan.